Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qarg'ish hikoya. Bola o'lik tug'ildi. Bir kun o'tmay xotini ham jon berdi. Janoza kuni shomdan keyin tug'ruqxonaning bosh vrachidan elchi kelib, bir qop sabzi piyoz, yarim qop guruch, qo'yning son go'shtini tashlab ketdi. Ertalab paydo bo'lgan ikkinchi elchi bosh vrachning hukumat mukofotiga nomzodi qo'yilganligini aytib, g'alva chiqarmay o'tiring, xo'pmi deb ketdi. Tayinlanmasa ham yaxshi qaramaganliklaring uchun o'ldi deb tug'ruqxonadagilarga da'vo qilish niyati yo'q edi. U yerdagilarga pul berishga qo'li kaltalik qilgan edi. Endi davolashishga tili kaltalik qildi. Xotini to'rtinchi bolani tuqqanimdan keyin to'xtatamiz. Shularni eplab boqib, katta qilib olsak ham katta gap degan edi. To'rtinchisini tug'di ham, o'zi bilan olib ketdi ham. Uchtasini boqib katta qilishni uning zimmasiga yuklab ketdi. Kattasi 13da, kichigi hali 2 yoshga ham to'lmovdi. Birovlar xotinini dunyoni erta tark etganiga, yana birovlar uning o'ziga achinishdi. Bu dunyodan ketganlarning qabrdagi hayotini ko'pchilik o'ylamaydi. To'g'rirog'i bilmaydi. U hayot yaratganning o'zigagina ma'lum. Ammo 3 bola bilan beva qolgan erning taqdirini o'ylovchi yaqinlari uning ertangi kunidan, norasidalarning qismatidan tashvishlanishdi. Beva erning muammosini hal etish osonday tuyuldi. Birortasiga uylansa yana baxtini topganday bo'ladi. Lekin bolalarning baxt topishlari mushkul. Ularga dunyodagi eng mehribon o'gay ona kirib kelsa ham, kemtik baxtlarining o'rni to'lmaydi. Ergashning uylanishiga doir fikrlar yaqinlarining xayolida janoza kuniyoq uyg'ongan bo'lsa-da, marhumaning 40idan keyin tilga ko'chdi. Ergash tabiatan yalqovroq bo'lgani uchun ro'zg'or tashvishlarining bir uchini emas, asosiy qismini xotini ko'tarardi. Tamarkani ham eblardi. To'yi bo'layotgan kelinlarning kiyimlarini tikib berishga ham ulgurardi. Chevarligi atrof qishloqlarga tarqagani uchun ayniqsa to'y mavsumlari qo'li-qo'liga tegmasdi. Xotinidan keyin Tamarka ham qarovsiz qoldi. Bolalarning betlaridan qon qochib, sarg'aya boshlashdi. Qishloq odatiga ko'ra beva erning bir yil davomida uylanishi ayib sanalsa-da, qarindoshlar kengashib, bu muddatni 2 oyga keltirishdi. Ayollar zimmalaridagi vazifalarni tez bajarishdi. Shaharga yaqinroq qishloqda yashovchi xotinning chiroyi ko'ngilga chiroq yoqa oladigan darajada bo'lmasa-da, 2 marta turmush qurib farzand ko'rmagani uchun ergashga ma'qul keldi. Qarindoshlar yig'ilishib nikohlab qo'yishdi. Rahimaning qo'l oyog'i chapqongina edi. Ro'zg'or tashvishlarini zimmasiga oldi. Ammo qo'l oyog'iga mos ravishda tili ham chaqqon edi. Bir haftadan keyin yalqov erini gap o'tida qovurishini boshladi. Tig'li gaplari ergashga ta'sir etmagach, zahrini bolalarga socha boshladi. Ergash uning farzandsizligini eshitganida tirnoqqa zor bo'lsa, bolalarimga mehr qilar deb o'ylagandi. Chindan ham Alloh tirnoqqa zor ayollar qalbiga yetimlarga nisbatan mehrni mo'l-mo'l beradi. Lekin bunday ayollar orasida yuragini mehr emas, alamzadalik zahri bilan to'ldirganlari ham uchraydi. Bu xotinning ismi jismiga, ayniqsa ruhiga mos emas, Rahima atalgani bilan qalbida rahim shafqat ozroq edi. Agar ro'zg'orni ergashning o'zi tebratganida, ehtimol uning tili ham, qo'li ham uzun bo'lmasmidi. Bir tarafdan farzandsizlik alami, ikkinchi tomondan erning dangasaligi, g'ayratsizligi undagi g'azab dengizini to'ldirib, toshirib yuborardi. Rahima birinchi yerini yaxshi ko'rardi. Na qilsin, u bechora shirin turmushi 5 yil davom etdi. Ikkinchi yili ham yomon emasdi, lekin u ham farzand talabida edi. Bunisida bunday talab yo'q, faqat qorin g'ami bor. Rahima qismatiga shukr qiluvchilardan emasdi. O'z taqdirini la'natlashga qoniqmay, erini, keyin bolalarini ham qarg'ay boshladi. Qarg'ab-qarg'ab
urgani bilan bolalarni ochni xor tashlab qo'ymasdi. Kichkintoyning ishtonlarini yuvishdan irg'anmasdi. Ergash shuning uchun ham uning zaharliklariga chidadi. U ko'chidadi, biroq bolalarning chidashi qiyin edi. Bu uydan chiqadigan har bir tovushga ziyraklik bilan quloq tutuvchi xolalarning chidamlari ham uzoqqa bormadi. Ergashning katta qayin egachisi bolalarni ko'rgani kelgan kuni o'rtancha o'g'il dasturxonga choy to'kib yubordi. Rahima ha shumgina yetim deb qarg'andi-yu chap qo'li bilan tarsaki tushirdi. O'rtada qiyomat g'alvasi boshlanishi uchun shuning o'zi kifoya qildi. Bir-birlarining sochlarini yulishmadi-yu, biroq tillari bilan bir-birlariga kafan bichishdi. Axir Rahima bolalarga rahming kelsa olib ket deb hayqirdi. Xola esa olib ketaman. Xudo bekorga seni urib qo'ymagan ekan deb javob qildi. Bu onda Ergash choyxonada ulfatlari davrasida yayrab o'tirgan edi. Uyga xuftonda shirakayf holda qaytib, g'alati manzaraga duch keldi. Xotini ayvonda o'tirib olib, qo'l oyoqlari yulib tashlangan qo'g'irchoqning boshiga ignalar sanchardi. Bu uyda o'g'il bolalar qo'g'irchoq o'ynashmasdi. Qaydan topdi ekan deb o'ylamadi. U xotinining harakatiga tushunmay angrayib qoldi. Rahima erining kelganini ko'rsa ham o'rnidan jilmay ishini davom ettirdi. Erdan nima qilyapsan degan savolni kutdi. Ergash anqayib turavergach, "Ha, ko'cha xandon, uy zindon, keldingizmi?" deb ming'irladi. "Keldim," dedi Ergash. "Nima qilyapsan?" "Ilmu amal qilyapman." "Bu nima deganing?" "Hali qaynagachingiz kelib sasib-sasib ketdi. Jiyanlariga achinib olib ketmoqchi. Meni yaxshiligimni bilishmadi, urug'laringiz. Siz ham bilmaysiz. Xudo olsin hammalaringni. Meni yomon deganlaring uchun endi yomonlik qanaqa bo'lishini mendan ko'rasanlar. Bolalaringizni mana shunaqa jodu qilyapman. Agar xolasi ertaga olib ketmasa, uchchalasi birin-ketin til tortmay o'ladi. Endi bolalaringizni bu uyda turishlari mumkin emas. Hatto shu ko'chadan o'tsa ham o'lishadi. Meni haydayman deb avvora bo'lmang. Folbin jodu qilib qo'ydi. Bu uydan chiqib ketgan kunim bolalaringiz o'lishni boshlaydi. Menga endi baribir. Nima qilsangiz qilavering. Bu gaplarni eshitib Ergashning butun badani muzlab ketdi. Xotini oxirgi gapni aytmaganida mushtini ishga solishi, keyin uni haydab solishi aniq edi. Ergash chorasiz qoldi. Xotinni so'kishga ham tili bormadi. Taqdirini la'natladi-yu, hovliga chiqib, bir pas turib qoldi. Keyin bojasinikiga qarab yurdi. Keyin egachisi uni noxush kayfiyatda qarshiladi. Bir ikki piyola choy ichilib, bolalar qismatidan gap ochilgach, kun bo'yi to'plangan barcha zahrini Ergashga socha boshladi. Ergash mendan mayib, bu xotinni o'zim topib uylanibmanmi desa ham oson qutula olmadi. Yaxshiyamki Rahimaning jodu haqidagi gaplarini aytmadi. Aytganida balolar do'la ostida qolib ketishi aniq edi. Ergash, xotinim insofga kirib qolgunicha bolalar sizlarnikida tursa bo'lmasmikan deb iltimos qilishga og'iz juftlaganida qayin egachisi bolalarni ertalab olib kelishini bildirib, mushkulini osonlashtirdi. Bu qarorga bojasi monelik qilmadi. Yetimlarning rizqlari o'zlari bilan bo'ladi. Bu qismat barchamizga bir sinov. Yetimlar bahonasida savob amallarimizni ko'paytirib olamiz dedi. O'zining 4 farzandi yoniga yana 3 yetimning qo'shilishi oqibatida tirikchilik aravasini tortish mushkullashishi haqida gap ochmadi. Faqat Ergashni kuzatish chog'ida axli ayolingizga nasihat qilishdan charchamang. Yetimlarning ko'nglini og'ritib gunohkor bo'lib qolmasin. Buning jazosi og'ir bo'ladi deb qo'ydi. Bu gunohga siz ham sheriksiz demoqchi bo'ldi-yu, bojalik hurmatini saqlab tilini tiya qoldi. Davomi bor.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.